Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamma narsani o'ng tomondan boshlashlikni yaxshi ko'rar edilar dedilar. Haqiqatan ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'zlari yaxshi ko'rar edilar. Hamma narsani o'ng tomondan boshlashlikni. O'ng qo'l bilan ovqatlanish, o'ng qo'l bilan suv ichish va kiyimni kiyganda o'ng qo'l bilan va hamma narsani, hamma jarayondagi bo'lgan narsalarni o'ng tomondan, o'ng tarafdan boshlamoqlikni yaxshi ko'rardilar. Hattoki payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir sutmi yo suv berib kelganda o'ng tomondan boshlar edilar. Ya'ni o'ng tomondan, ya'ni shu suvni ichishlikni boshlar edilar. Haqiqatan ham bunga albatta yaxshilik borki, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam hamma narsani o'ng tomondan boshlaganlar. Hattoki Rasululloh Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda aytilarki, chap qo'lingiz bilan ovqatlanmang, chap qo'lingiz bilan suv ichmang, chunki shayton chap qo'li bilan ovqatlanib, chap qo'li bilan iste'mol etadi dedilar. Demak, chap qo'l bilan iste'mol etish bu xuddi shaytonga o'xshash deb bo'lib qolyapti. Chap qo'l bilan ovqatlanmoqlik xuddiki shaytonga monand bo'lyapti. Demak, inson shaytondan yiroq bo'lishligi kerak. Uni qilgan ishini qilmasligi kerak. Undan saqlanmoqligi darkor. Harakat qilmoqligi darkor. Inson o'ng qo'l bilan ovqatlanmoqligini, o'ng qo'l bilan suv ichmoqligini, mayli chap qo'l bilan yozsa zarar qilmaydi. Yozishda chap qo'l bilan yozsa zarar qilmaydi. Lekin avvalambor iste'mollar, ovqatlanish, hamma jarayonlar albatta o'ng qo'l bilan bo'lmoqligi darkor bo'ladi. Faqatgina bitta holatda, u ham bo'lsa baytul xalo, hojatxonaga kirganda chap oyoq bilan kiriladi-yu, o'ng oyoq bilan chiqiladi. Qarang, boshqa joylarda albatta biz e'tiborli bo'lmog'imiz darkor bo'ladi. Buning xosiyati, buning fazilati, buning barakoti, uning hikmatini payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bilganlarki, bizlarga bu narsani o'rgatganlar va tushuntirganlar. Hattoki dori ichganda ba'zalar ko'ramiz, dori ichganda ham chap qo'li bilan masalan dorini ichadi yoki chap qo'l bilan suv ichadi. Yo'q, hamma narsa dedik. Hamma narsa deganda uni hamma jarayonlar o'ng tomondan boshlamoqligi darkor bo'ladi. Ishingiz o'ngdan bo'ladi, hayotingiz o'ngidan bo'ladi, ishingiz rivojlanadi, ishingizga baraka keladi, ishingizga fayz keladi, hayotingizga nur keladi, xonadoningizga fayz keladi, baraka keladi. Demak, bu deganiki o'ng tomondan boshlashlik. Shuncha fayz, shuncha baraka, shuncha yaxshilik ichida borki, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam hamma narsani o'ng tomondan, hattoki sochni masalan tuzatadiganlar ham o'ng tomondan boshlamoqligi, qolaversa sochni taraydiganlar ham o'ng tarafdan boshlamoqligi. Qarangki, aziz do'stlar, birodarlar, bu deganiki bitta qoida, o'ng tomon qoidasi deganidir. Demak, hamma narsa o'ng tomondan bo'lmoqligi darkor. Faqatgina bitta holatni men boyagina aytib o'tdim, o'sha holatda inson chap oyoq bilan kirishligi mumkin ekan. Yaratgan Robbim hamisha ana shu buyuk Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga amal qilmoqligi, ya'ni chap qo'l bilan ovqatlanmanglar, chap qo'l bilan suv ichmanglar deganlari bu oddiy gap emas. Bu bizlarga ogoh hisoblanadi. Bu ogohdan biz e'tiborli bo'lmog'imiz va hamda hushyor bo'lmog'imiz darkor bo'ladi. Keling aziz do'stlar, hamma ishimizni o'ngdan boshlaylik, hamma ishimizni o'ng tarafdan boshlaylik. Alloh taolo bizlarning ishimizni o'ngini bersin. Alloh ishlarimizga rivoju, fayzu, barakat aylasin.